Hay doktor. Doktor. Yo, doktor. Nima bo'ldi? Doktor bir ketdi. Rahimov Umarzo. Ha, qaydan bildingiz? Biz sizni kutganmiz ukajon, yoting, sizni davolaymiz, yoting. Ana shunday ukajon, biz sizni kutganmiz-ku uka. Voy voy. Doktor bir ketdi, doktorjon. Bir ketdi. Qo'ling sal uzat olasiz. Voy doktor. Voy, hamma joyi qotirib olibsiz-ku uka. Doktor bir ketdi. Oryaptimi? Ha, oryaptilar. Oryapti bosgan ular. Oy. Oy, bina. Video oryapti. Ketaman. 6-7 soat o'ziga kelmasa bu o'ziga kelmaydi, yotibdi. Sizdan umrbod qarz olmaydi. 3 milliondan yuqori qarz olganlarni oldimga jo'natay, o'zim 1000 dollar. Shunaqa qarz oladiganlarga jo'natib qo'yamiz. Doktor.